Xolodilniklar o'zi aslida muzlatgich hisoblanadimi yoki sovutgich? Xolodilnik o'zi aslida sovutgich hisoblanadi, lekin zamonaviy xolodilniklarning hammasida hozir maxsus o'zini muzlatgichi bor. Buni biz xalq tilida marozilnik deb atab o'rganib qolganmiz. Hozir men sizlarga haqiqiy muzlatgich qanaqa bo'lishini tushuntirib beraman. Do'konlarga kirganingizda mana shunaqa muzlatgichlarni ko'rgansizlar. Muzlatgichlar o'zi 3 xil turli bo'ladi. Birinchisi oynali, ikkinchisi kapalak qanoti kabi ochiladigan eshikli va uchinchisi sandiqsimon muzlatgichlar bo'ladi. Bu ikkita muzlatgichimiz demak asosan go'shtli mahsulotlarni saqlashda va quyosh to'g'ridan to'g'ri tushishi mumkin bo'lgan joylarda ishlatiladi. Oynali muzlatgichlar bo'lsa asosan muzqaymoqlar va ko'rinishi jihatidan mijozlar e'tiborini jalb qiladigan mahsulotlarni qo'ygan holatda bularni ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Artel brendi ostida ishlab chiqariladigan, demak oynali muzlatgichlarimiz 270, 330, 400 litr hajmlarda ishlab chiqariladi. Kapalaksimon qanoti kabi ochiladigan muzlatgichimiz 250, 330 litr hajmda va sandiqsimon ishlab chiqariladigan muzlatgichimiz ham 250, 330 litrlarda ishlab chiqariladi. Gabarit o'lchamlarini ekraningizda ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Sababi gabarit o'lchamlari juda ham muhim hisoblanadi. Do'koningizda yoki xonadoningizda gabaritlariga qarab turib, sizlar muzlatgichlarni tanlasanglar bo'ladi. Muzlatgichlarning ko'rsatkichlari haqida gapiradigan bo'lsak, har bir modelimizda super freeze funksiyasi mavjud bo'lib, 90 daqiqaning ichida mahsulotni muzlatib qo'yish imkoniyatini beradi. -24 gradusgacha mahsulotlarimizni muzlatishimiz mumkin bo'ladi. A+ kategoriyasiga taalluqli elektr samaradorlikda ishlaydi. Bu degani, demak, elektr energiyani 30% gacha tejaydi. Muzlatgichlarni ishlashda yana bitta muhim ma'lumotni berib o'tmoqchiman. Agar elektr energiya o'chib qoladigan bo'lsa, 24 soat mobaynida muzlatgichlar uni saqlab beradi. Lekin yana bitta holat bor. Agar bizda elektr energiya o'chib qoladigan bo'lsa, oynali muzlatgich har doim ko'z ostimizda bo'ladi va uni o'chib qolganini biz sezishimiz mumkin. Lekin usti yopiladigan muzlatgichlarda esa bu narsani darhol sezishimiz qiyin bo'ladi. Shuning uchun har bir muzlatgichga maxsus indikatorlar qo'yilgan. Bu indikatorlar orqali demak muzlatgichni ishlayotgani yoki ishlamayotganini ko'rib turishingiz mumkin bo'ladi. Har bir muzlatgichga mahsulotni to'ldirilgandan keyin uni bir joydan ikkinchi joyga ko'chirish juda ham qiyin bo'lib qoladi. Shuning uchun har bir modellarimizga maxsus g'ildiraklar qo'yilgan bo'lib, yengil boshqarish imkoniyatini beradi.